Assalomu alaykum Said Akbar Rus kanalining ashaddiy obunachilari. Nima deyapti akalar? Yana shu arzonchi ukamizni minimal firmalariga yetib keldik. Shved deganga shved, rossiyskiy deganga rossiyskiy, kichkinasi dedimi, kattasi dedimi, xudo xohlasa bor akalar. Rossiyskiy mana ostilarini qarab qo'yinglar akalar. Bir kosa deganlari mana shu bo'ladi. Xo'p, manzillarimiz o'sha. Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qatag'an saroy. Ma'rifboy ukamizni minimal firmalari 2026-yil 24 may sanasi hafta kuniga yakshanba syomkalarimizni olishni boshladik akalar. Ma'rifboy ukamizni topib olsak. Assalomu alaykum. Alaykum Aka assalom. sizmisiz? Assalomu alaykum Said Akbar o'zi obunachilari. Xo'p, hammaga yaxshi kayfiyat, bittadan like bosib qo'llab-quvvatlab turasizlar. Xudo xolasa. Aka, mana shu yerda ozgina mehnat bo'ladi. Bittadan like bosib qo'llab turishadi, Xudo xolasa. Ma'rifboy yedishlar har doimgidek sinovdan o'tdi. Har doimgidek behijolat yedishlar aka. O'sha gap, yemasa ichmasa o'zimizga tan. Dastlabkilarimiz ham o'sha O'sha o'sha. Бесплатный. Tog'da u yog'ini kelishamiz aka, telefon qilasiz. Tog'da u yog'ini Ishimiz kelishamiz, yuribdi. Xudo xolasa. Aka, mana yerda rossiyskisi bor bitta. Akalar, Bo'yi 1.30 dan ham baland turadi. Voy, voy, voy. Jonivor. Mana qarang. Mon qarang. Bo'yi 1.30 dan ham Mashalloh. baland. Shu ham haqiqiy rossiyskiy deydi-yu aka. Haqiqatdan ham shunaqa ekan. Mana bu Ha, jonivor. ozgina e'tibor bo'lsa bo'ldi ekan a. Qarang, rossiyskiy haqiqiy mana. Qani o'tirib tursin. Oh, qarang. Shuda mana rossiyskiy haqiqiy xol-xol bo'ladi aka, bilasiz a? Ha, u rossiyskiy molligi 100ga 100. Bo'ldi. Qaytaverdik. Akalar, bu mehnatlarga ostini qaranglar. Voy joning sog' bo'lgur deb qo'yasizlar-da mana. Молодец. Ma'rifjonga omad, kuch-quvvat. Ma'rifjon osib qo'yyapsizlar deganga ana ukamiz сразу mana video tugayapti, pastga Oxirida bog'ladi. tashlaydi bular aka. Ha, реальный holatda. Просто oyoqda bosmaslik uchun yonida ashiriga xalaqit bermasligi sababli osiladi. Narxini aytamizmi buni? Aka, rossiyskiy xudo xolasa qochmaga tayyor, hali qochmagan. O'zlari olib borishadi, o'zlari xohlagan buqaga qo'yib olishadi. Narxini unaqa 20 25,5, 26 yo'q aka. Ha? Bitari 25 million 200 ming. 200 mingga nima bor deganlarga 25 million so'm berilsin, yana o'zlariga savdosini qilib beramiz aka. Menga ham bitta o'tib beravering. Nima bo'libdi? Sizlar nima shuncha o'tganimi Aka, menga 24 million 900 ming, 24 million 800 mingga Bor. chiroyli qilib savdosini qilib beraygan aka mana. Akalar, 24 million 800 ming so'm. Ma'rifjon telefon qilib sekin chuqur-chuqur qilsalarim. Aka, yaxshi gap, har doim aytaman, narigi kanallarda ham aytardim. Yaxshi gapirishsa o'ta arzon olib qo'yishadi aka. Savdoni zo'r qilishsa, xudo xolasa. To'g'ri. Bu nima bo'lsa bu? Bu simental gibrid aka. Voy, ostini qaranglar. Ikkitasi uch qora. Qo'qonlik, Farg'onalik Hamma akalar yo'q. xudo xolasa aka. Buvaydaga salom degan yerlari mana shu bo'ladi. Farg'onadan, Rishtondan kuzatishyapti, har doim komment yozishadi. Ma'rifjon, Ma'rifjon. Meni bitta akam borda Buvaydada. Ravshan aka degan. Hoji akam, Damaschi akam. Ko'rgan bo'lsa salom deb qo'yaman shaytlarida. Mana qarang aka mana. O'ta zo'r inson. Ushadigan mol mana qarang. O, qarang. Farg'ona shu tomonlarga xudo xolasa Ko'zlari qora deganlaridan. Ochkisi bor. Ochkisi bor. Ochkisi bor, mana qarang. Ha, ha, bunimi? Ochkisi bor desangiz. Telefon qilsa aka ish bitadi xudo xolasa. Hoji aka, mana sizga mosidan u hoji akamga men to'rtta berganman o'zim. Juda duo qilib boqyaptilar. Uylarini ham ko'rib keldim, o'tganda kirdim. Ostini qarang, ostini. Ma'rifjon, shu imkoniyatdan foydalanib narxini aytishingizni oldin bitta gapim bor meni. Har kuni esimdan chiqib qolyapti. Boburjon bir bola bitta familiyasi, familiyasi esimda yo'q. Boburjon degan bola har doim videoda sizga ham, menga ham Ma'rifjon aka omad deyapti. Abduqodir Rahmat aka молодец deyapti. U ikkovimiz ham taniydigan inson ekan. Rahmat O'sha aka. bola eshitgan bo'lsa, o'sha bola ikkovimiz ham tengdaniga Rahmatimizni aytib rahmatimizni aytib qolamiz. Aka, mana molni aka oldi qochisi yo'q. 21 million so'm berilsin. Ketaveradi aka. Savdosini qilib beraman yana. O'tib ham qo'yasizmi? Aka, o'ylanganingizga 100 ming o'tdim mana. O'ylangan. O'ylanganingizga 200 ming. E, bor o'tdim mana. baraka. Telefon qilsa yana xudo xolasa o'zlariga chiroyli qayer ekanini Xo'p, beramiz. Akalar, 20 million 800 ming so'm. Ana shu bola esimdan chiqib qolaveradi. Mana aka shved endi mana qarang. Ustini qarang. 50 lik. Ostini qarang buni. Hozir ostini ko'rsataveradi. Zo'r ekan ostini uzunligi ham. Ustini gapirish kerak. Qo'lni shunday qo'yingchi. Mana Voy, ana. jonivor. O'ta beg'amidan. Mana yechib qo'ysangiz ham bo'ldi. Yechilganini ham his qilmaydi, turaveradi mana. O, qaranglar akalar. Juda beg'am jonivor. Ana bo'lmasam. Shoxlarini yarashganmi buni? Voy, voy. Mendan qo'rqadi go'ngxona. Ya bo'ldi, mayli, mana shunday bo'laman. Akalar, u oldi bizda to'shi gardani deydi. Ana. Молодец. Yaltirashini aytaymi? Xom dushdan Aka chiqqan bo'ylari o'xshaydi. 1.15. Bo'ylari 1.15 plyusda. 17 18 kelyapti, 15 ga olishaveradi aka. Jupa bu. Jup qo'yib beraman mana shu. Rossiyskiy mana. Aha. Rossiyskiyni basharasi ham черный глаз ekan. Ha jonivor. Osh. Ha jonivor. Osh. Qani? Ehtiyot bo'ling o'zingizga. Orqalarini ko'rsatib qo'yamiz. Xoli bor. Bu ham nuqtasi Bu bor. holini Xudoyimni yaratganini qarangda, buni qarang. Rossiyskiy Allohning ne'matida shu ham. O, quloqlari qop-qora. Bitta zo'r yerdan ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Bu orqa sonni qaranglar, oq bilan qora yeri borlig'ini. Aka, bu ham o'sha bo'yi 1.15 atrofida keladi buni ham. Xo'p, 1.15 dan balandroq bu ham, 15 ga olishaveradi. Ostidan qarang. ko'rsatdim sizlar. Mana qarang. O'ta ideal holat. Zo'r aka. Mana uni aka jupiga 19 million 500 ming qo'ymoqchi edim. Qo'ymoqchi edingiz. Lekin aytmayman. 19 million 300 mingdan qo'yib beraman aka. Said 19 Akbar million 200 mingdan Said Akbar o'zidan chiqdim deyishadi. Chiroyli qilib savdosini qilib beraman. 38 millionga savdosini qilib bering. Qancha bo'ladi? 19 milliondan bo'ladi. 19 milliondan bir joyga so'ramaydi Bor. ham. Aka, telefon qilsang yana chiroyli qilib o'tib Ya keyin anavlarimiz joyida hali ham. Ha, bonuslar ketadi aka. Mana Aytaman doim 30 64 dan mol olsa, shopir borganda shopirlarimiz ham biladi, bonusini olib olishaveradi o'zlari. O'zlari qayirib olishaversin, kepak. Mana uni qaranglar. Nima Mana deyapti? qarang aka. Orqa qaranglar, guzarlig'i. Saqich chaynab turishini beg'uborda bular aka. Bular akalar ko'zim bilan ko'rdim o'zim realni da Marifjon gapirib olay. O'zim ko'zim bilan ko'rdim shayda bichani qirqilganini soldik yedi akalar. Marifjon emas buni Said Akbar o'zi aytyapti. Ko'ngilli bo'lmanglar yeydi. Endi ozgina tarbiyalab o'rgatishadi, nima yedirsa, sekin-sekin kepak boshqa kerak bo'lsa imkoniyati bor odam sut bersin, imkoniyati bor odam sigirga emizsin, chunki o'ziga foyda aka. Chunki polvon bo'ladi, yaxshi bo'ladi, sutga to'yadi aka, to'g'risi. Marifjon narxini bitta oldini ko'rsatib oling, sal bo'sh qo'ying. Akalar uni oldini qaranglar. Mana uni oldini. Saqchini qaranglar. Bo'r bitti chaynab turibdi. Bo'ldi, Marifjon ko'rdik buni. Buni aka jupiga qo'yib beraman, shuncha jupiga eshitdim bugun. Bo'ldi bo'ldi aka. Nima desangiz shu. Uni ostini qaranglar akalar. Voy, uni ostini qaranglar. Marjon oyoqqa tushirib turib. Mana uni qaranglar akalar. Hali go'dakda. Xo'p, aka buni narxi Ber, mana shuni berib turaylik, birodarlar. Nima deyapsan sen? Qarang. Hamma yashash uchun Aka kurash. buni men qo'lda bering. 26 million so'mga jupiga yana ozmoz xayrini qilib beraman. Bir joyga telefon qilib jo'natib yubor Marifjon desachi. So'ramayman. Mana o'zi mayda narsalar. Ha? Bunaqa hali millionlar o'tib bo'lmaydi. Mayli aka gapingizga ikkalasiga 250 mingdan 500 ming o'tib qo'ydim. 25 Yana million 500 25 ming. million 500 ming bo'ladimi? Yana o'zlariga ozmoz savdosini Mana. qilib beraman aka chiroyli. Akalar narxlar yaxshi bo'ldi menimcha. O'ta chiroyli. Nimani qarang mana pulim ozroq-ku, lekin shved kerak deydi aka. O'shalarga. Mana firma shved topib Bitta oldi to'g'ri qo'ying. Oldini ko'rsatib Kallasini. Bo'ldi, bo'ldi uka. Jonivor bu. Joning sog' bo'lsin. Nima deyapti bu? Bo'ldi. Bo'kiraman dedi. Arabjon bunisini qancha qo'yib beramiz? Bunisini aka oldi qochtisi yo'q, mana uni hop, 11 million yo'q, 10.5 ham yo'q bugun aka. To'ppa-to'g'ri 10 million so'mga chiroyli telefon qilsang o'zlariga savdosini qilib beraman. Savdosi ham bor. Savdosi bor 10 million so'mga aka. Молодец. Sen ham zo'r gap tortishmanglar deb chiroyli qilib bittarini qo'yib beryapman. Bo'ldi, Yana telefon qilsa yana o'tib beraman o'zlariga. arzonchi, arzonchi haqiqiy. So'z navbati sizga. Aka sog' bo'lasizlar. Bu hammalari bittadan like bosib, mol olishmasa ham bittadan like bosib, Said Akbar o'ziga obuna bo'lib qo'ysa aka, har kungi videolarimiz, yangi videolarimiz chiqadi. SMS bo'lib borib turadi aka. Bo'ldi aka. Joningiz sog' bo'lsin. Hamma chorvasi Alloh baraka bersin. aka. Hammamizni chorvamizga, umrimizga Alloh o'zi baraka bersin. Mana mollarimiz, videomiz, syomkamiz yakunlandi. Mana turishini ko'ryapsizlar. Mana oxiridan o'tayotgani yeyapti mana. Hammasi sog'lik, salomatlar. O'ta ideal holatda sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.